Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari. Dostlar, sizlar bilan men Ravshanbek. Dostlar, bugungi video obzorimizda dushavoy kabinalari sizlarga obzorini qilib o'tamiz. Buni sizlarga sifatini va narxini to'liq obzorini video davomida aytib o'tamiz. Manzilimizga keladigan bo'lsak, o'sha Vatstroyda Humoda oldida bo'ladi, to'g'rimi? Toshkent Pitayda oldida. Ha, Toshkent Pitayda oldida. Musaffo do'konimiz o'zi yo'lni betida. Ko'rishlaringiz mumkin, bemalol kirib optim narxlarda va sifatli narsalarimiz bor. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Xo'p, aka, mana shundan boshlang. 90 razmerdagi. To'g'ri, Rossiyani fasoni keladi. Ha, Rossiyani fasoni. Rossiyani fasoni. Bu fasonlarini aytaylar. Razmerlari 90-90, bir gavrlari ham bor. Nimalari yaxshi, aka? Sifatiga yaxshi. Og'ir ko'tarishlar hamma yo'q zo'r bo'ladi. Sifonlaringiz. Bularimiz narxi qana bo'ladi? Bularimiz narxi o'sha 90-90 da 1.800 ming aka. 1.800. Bu razmerga qarab nima qilib beriladi? Javob, razmerga qarab pul o'zgarib ketaveradi. O'zgaraveradi. Ko'rinishiga qarab. Dastlabkalari ham kelishgan holda qilib beriladi. Ha, shaharga chiqib beriladi. Kelishib olinsa boshqa joylarga ham qilib beriladi. Telegram, WhatsApplarimiz bor, xudo xolasa. Xudo xolasa. Xo'p, bularimizchi? Ularimiz Musaffo o'zimiz Namangandan chiqardi. Orqasi g'ishli, orqasi polni lyuks aka. Belga massaj, oyoqqa massaj, yana bir xil funksiyalari bor. Ichini ochib ko'rsatsak ular? Ichini ochib ko'rsatib qo'ying bemalol. Ha. Bular nima? Tosa yansa, oyoqqa massaj ne? Mana sushilka ham bo'ladi, polka aka. Polkalar. Mana bularimiz jetkingga qo'yib qo'yadiganlar, chiralar, ventilyator, kolonka aka. Ha, kolonkalari ham bor. Lyuks aganda komfortni. Mana belga massaj Xudo xolasa nima bo'lsa zapchaslari ham bor. Xudo xolasa bo'ladi. Bexijolat mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana tashqi tomondan ham ko'rsatamiz. Bo'ylarimiz 220 bo'ladi. 220 to'k kishlarda bular? Yo'q, to'k kishlar emas. Issiq sovuq suv olib kelsangiz, bu ichidagi mexanizmlar ham to'k ishlatadi. Ha. Bo'ldi. Bular hammasi suvli masalan. Buning narxi nech pul deyapsiz? Bu narxi 6.200. 6.200 ming so'm. Kelishtirib beriladi. Beramiz. Kelishtirib beriladi. Bu tomondan bularimizchi? Bularimiz aka mana bu oddiylarimizni mana shu aynisini chuqur fasoni bor. Klassali, malakali fasonlar aka. Narxlari bir xil 1.800 ming so'm aka. 1.800 ming so'mda. Direktor Rossiyaniki aka. Ha, Rossiyaniki. Mana yonida esa Musaffo Namanganda chiqadigan onaqalarimiz aka. Uch kabinalar. Uch. Bular 90-90, biriga 80 ham razmerlari bor bular. Xudo xolasa bexijolat aka. Endi sifatlari gap yo'q. Bexijolat. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana shu 2.5 millionligi, yonida esa 2 million bo'zligi. 2 million kelsa V1 ko'paygan-a, xudo xolos. 20-25 qildi bu aka. Alla nima deydi? O'zini didiga qarab turib olib ketaveradi-da. Qalaveradi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bunisi nechi pul? Bularimiz 2 million 100 aka. 2 million 100 ming so'm. Shuni beramiz. Bu to'rtburchak fason shakli. Fason aka, bu tushib barga 80 razmeri. Aha. 2 million 400 ming so'm aka. 2 million. Shuni beramiz aka. Aha. Yana deylar, mana shular Rossiyalarimizni orqasi bor fasonlari. Ha, orqalari bor fason. Bor, dushlari bor aka. Dushlari bor, tepada nima? Ha, o'sha tevan lekasi, qo'lga lekasi bor aka. Aha. Ko'rinishlari zo'r aka bularning. Ovorib o'rnatib berish xizmatlari bor. Ovorib o'rnatib berishimiz xizmatimiz bor aka. Qo'shilib qoladi. Puli qo'shiladi. Ha, qo'shilali. Nima deydi, bir xil keladi, vaqti bo'lmaydi, aka kelib o'rnatib keting, chiroyli qilib. Ha, ishonchli ustalar bor. Ustalarimiz bor. Agar to'g'risi buzilim net yo birata joyi nima bo'lsa, javob beramiz. Javob beriladi. Sistemaga javob beramiz, buzilib qolsa nima bo'ladi? Brak chiqib qolsa nima? Alishtir beriladi. Lekin aynisi yarata bermaymiz. Ha, endi bu ham nima? Ayni narsa. Bunga hech kim garantiya bermaydi. Bu nechi pul dedi? Bu aka 3 million 100 ming. 3 million 100 ming. Bu tushuni nima bu? Haddoni balandligi bor aka. Iya, ha, muayyatda baland ekan-da bu tomoni. Ularni past bo'lsa, ularni kech baland. Suv chatirashi ham kamroq bo'ladi, ha. Ichkarilarni ham ko'rishlaring mumkin. Suv ketadi, chiroyli to'planib qolmaydi. Shunday bor aka, xolaganda suv to'lsa ham bo'ladi aka. Bu jicha oddiyroq variant ekan-da. Oddiyroq variant aka bular. Rossiyalarniki. Ularimiz nechi pul aka? Ularimiz bahosi bir xilda, bir xilda. Endi razmeri o'zgarsa 3.300 ming bo'ladi. Bir gapini aytaman. Ha, bular. Agar kelishadigan bo'lsa, cho'ntagiga qarab chiroyli qilib. Beramiz chiroyli qilib. Aka, pulimcha ozroq olsa, buni oling deb tavsiya qilaman. Tavsiya qilaveramiz aka, buni vibrlarimiz bor. Bularimizchi aka, bu tomondagi. Xo'p, bular ko'kaynilar turibdi aka. Shuning bular 90-90 bir gapi razmerlari ham bor. Xuddi shu ko'rinishlarimiz bir gapi razmer aka. Buni nimalari bor ekan? Orqada belga massajnisi bor aka. Belga massajni. Massajni emas bu. Bular oynalar aka, bular shunaqa narsa qo'yib beryapti aka.
Mana tepada shampun mampun modish, hamma masalang bo'lsa, terapiyalar mumkin. Tepada lekasi ekan mana. Lekasi. Mana parma bog'da to'planmaydi buning ichida. Ikki tomondan chiqib ketadi. Ha, pallari ham chiqib ketadi, pallarini ketmaydi. Pallarini ketmaydi. Mana qo'lga lekasi. Bu o'tirgani shekilli. O'tirgani. Kirib olib, maza qilib, xotirjam cho'milib. Ammo zo'r ekan bolalar, mana ko'rishlaring mumkin. Bu narx nechta? Bu narxaki 4 million 250 ming. 4 million 250 ming, ha? Yaxshi ekan. Musaffo Namanganniki. Musaffo? Bularimizchi? Bir xili. Shuni mana, paddoni balantay. Ha, xuddi shu kopiyani. Necha narx qimmat topa olasiz? Yo'q, narxi bir xil. Bir xil bo'laveradi. Xolasa past, xolasa balantini olaveradi. Bu oynalar orqasi oynalar ekan. Tanirovkalimi yo qorami? Yo, o'z zavodski qora bo'luvchi. Ha, zavodski. Mana shu ichlaridan ham yo'llari bor ekan. Buni ko'rsatsak. Lekasi, qo'lda lekasi, polkalari ekan. Polkalari bor. Bemalol mana yosh kattalarga ham o'tiradigan joylari ham bor ekan, qulaylik mana. Asosiy yozi kelin kuyovlarga zo'r bo'lib qoldi. Hali qimmatga xomon qilmaydi-yu, uyini bir chekkasiga olib qo'yaveradi. Uni keyin ko'chirsa ham bo'ladi, misol. Taklab bersa ham bo'ladi. Ana ko'rsin. Buni necha pul dedik? Xo'p, bularimiz bahosi aka 4 million 900 shuni beramiz. 4 million 900 ming. Xo'p, bularimiz? Bularimiz boshida ko'rgandimiz aka. Birga bir fason. Ha, birga bir fason. Shuni ham yo'llari zo'r aka bularning. Orqasi poli luks. Poli luks mana. Bu atekdagi orqasi ko'rinishi g'ashan. Mana idishlarimiz ham bor ekan. Hamma sharoitimiz bor. Mana vaqtda yana qo'shimcha zapchaslarimiz ham bor ekan mana. Bu necha pul? 6,5 million. 6,5 million degan. Fasonlarimiz ham bor ekan. Ha, ha. Xitoy varianti. Ha, Xitoy deki. Xitoy varianti. Ha, ha. Bular o'sha tahoratga gusay qo'shgan ekan. Ha, tahorat uchun. Keyin mana belga massajinga chiqarganman. Mana radiosi chiqarib, muzikalargacha bor. Ha, muzikalargacha bor. Muzikalargacha bor. Mana ko'rsatish. Svetlari bor ekan. Chiroqlar. Pastdan keyin mana tevadan lekasi aka. Kaskalonka. Uzun nima deyiladi, lekin nima uchun? U tevadan tushish uchun. Ha, tepadan tushish uchun. Suv, ha? Suv. Buni necha pul deyapmiz? Bularimiz bahosi 5 million 200 aka. 5 million. 5 million 200 ming. Shuni beramiz. Chiroqliqmi qilib beriladi mana. Bu yonlarini ham ko'rsatib o'tiraman, bag'larini ham mana. Orqa montajlari. Ha, orqa montajlari mana. Ko'rishlaring mumkin. Bemalol mana. Bularimizchi keyingilar aka? Keyingilarimiz aka, bu tushuni past paddonligi aka. Ha, past. Ichi o'zgarmaydi aka mana. Bir xilmi? Bir xilmi. Pasali yosh kattalarga chiqishga osonmi? Chiqishga oson masalan. Ha, mana ko'rishlaymiz-ku. Oyog'ini yosh kattalar uncha ko'tara olmaydi, shuning uchun chiqib qulay mana, tahoratimiz uchun ham sharoitlarimiz bor ekan mana. Bunisi necha pul? Bularimiz bahosi 5 million 200. Buni ham 5 million 200 ming so'm. Variant ham bor. Ha, birga bir variantlarimiz ham bor, xuddi ashiladi. Ichida funksiyalar qo'shiladi endi. Ha, qo'shimchalar. Qo'shimchalar oyoqqa massaj, ikkita jitkimilarga derjatellar qo'shiladi. Mana stayishni dushlarimiz bor, tevadan dushlari bor aka. Aha. Svetlari. Svetlarigacha bor aka bular. Ana, ko'rishlaringiz. O'rtada shu radio modellari nima? Funksiyalar. Aha. Buning narxi necha pul aka? Buning narxi 6,5 million. 6,5 million, ha? Birga bir. Chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Xo'p do'stlar, sizlarga dushavoylarni tanishtirib o'tdik. To'liq obzorini keyingi videolarimizda jacuzzi o'sha vannalar narxini chiqaramiz. Albatta, barcha vannalarimizni video obzorini qilib o'tamiz. Keyingi videoyimizda bemalol ko'rishingiz mumkin. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like, kommentariy yozib qo'ying. Shu dushavoylardan zarur bo'lsa bemalol shu ekraningizga opisaniyada nomlarga aloqaga chiqsangiz, chiroyli narxlarda optim qilib, chiroyli qilib yetkazib beriladi. Albatta, dastlabkasi bilan kelishgan holda. Videolar yoqqan bo'lsa like, kommentariy qoldirib, bemalol fikringizni qoldirishingiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.